Muhtaram Prezidentimiz fakat oliy ta'lim muassasalar sonunu ko'paytirishni poytaxt misolida qilmadilar. Har bir hududda bitta oliy ta'lim muassasasi 6 taga yetdi. Bu fakat oliy ta'lim bilan qamrov ko'rsatkichi uchun emas. Bu o'sha yerda ilmni rivojlantirish, hududni rivojlantirishni ilmiy tashkil qilish, ilm ahli hududni rivojlantirishga ishtirok etsin deb qilingan siyosat bu. Lekin ming afs bo'lsin, bugun rektorlarimiz qatnashyapti. Mana men viloyatlarda yuribman, hozir o'ziga xos bo'lmagan topshiriqlar berilyapti. Ta'lim bu ta'limday bo'lish kerak. Agar biz indamay yuraversak, ertangidan haligi qasamyod qabul qilganga o'xshab kechiraman so'rarmiz balkim biror kishidan.